Birontasi menga nima farqi bor desachi kommentariyada. Manga nima qizig'i bor desachi. Keyingi semestrda aniq dars qoldirmayman. Keyingi semestr aniq kelmayman man. Kelinglar, adashgan jigarbandimizni o'zimiz imijimida urib o'ldiraylik. Keyingi semestrda aniq chetga ketaman, Koreyaga. Keyingi semestrdan aniq men o'zimni mashinamni haydab kelishni boshlayman. Keyingi semestrda aniq PUBG o'ynamayman. Keyingi semestrdan aniq bir dona ham MB tushirmayman. Keyingi semestr uylanaman. Keyingi semestrda aniq darsga kiraman. Keyingi semestrdan aniq dars qoldirmaslikka harakat qilaman. Keyingi semestrdan aniq 100% grant olaman. Keyingi semestr aniq darsda ovqatlanmaymiz. Keyingi semestrda aniq kechikmasdan kelaman. Keyingi semestrdan aniq hamma leksiya darslarga kiramiz. Keyingi semestrdan keyin aniq do'stimga xotin topaman. Keyingi semestrdan aniq domlalarimiz bergan bilimlarni amaliyotda qo'llab ko'ramiz. Keyingi semestr Malayziyada ko'rishamiz.